بسم الله الرحمن الرحیم. اول ما همه اوزانی کنیم. خوش. این بیوک تو مخاکم کنیم. کاره. کاریسی نیه چول ما بزده. نوه بولده. دیمه برینچسی. Bir kilomol, bir atomli ideal gazın hacmi P taqsim V konstanta qonuniyatiga ko'ra 3 marta ortdi. Qanaqa jarayon? Izo? Izoterma emas, ha? Izotermada P V konstanta. Demak, hacmi 3 marta ortsa, bosimi ham 3 marta ortadi. Bunda uning ichki energiyasi 9.972 million joulga ortdi. Nima bu? Delta U. Gazning keyingi haroratini toping. Yana T2ni topishimiz kerak. Demak, ichki energiya o'zgarishi 1 atomli bo'lgandan keyin 3/2 ni ver delta T, tushunay? Tamam, shu yerdan delta T ni topib olamiz. Qanchaligini? Mana endi Clapeyron tenglamasidan gaz bir holatdan ikkinchi holatga o'tganda bosimini hajmiga ko'paytmasining absolyut haroratga nisbati o'zgarmaydi. Shu yerdan T2 T1 dan 9 marta kattaligini topamiz, ha? Demak, delta T 8 bo'lsa, demak T1 100 bo'lgan, T2 900 Kelvin deb zada nimada toping deyapti? Selsiyada toping deyapti. To'g'rimi? Kimlar yechdi? Tushundingizmi? Qiyin emas. 1 mol gaz ichki energiyasining zichligi 18 kilojoul taqsim metr kubining bosimini toping. Endi qarang, energiyasini zichligini aytganimiz yo'q bu haqida gapirmadik. Lekin birligiga qarasangizlar, bunaqa tushunchalar kiritilganda, joul taqsim metr kub, nima bu? Demak, energiya zichligi degani delta u taqsim v, ya'ni 1 metr kubga qancha ichki energiya to'g'ri keladi. Tushunaymi? Mana shu narsa berilgan. Mana ichki energiyani yozamiz, bosim va hajmga bog'ligini. Demak, shuni v ga bo'lib o'ramiz, ha? U taqsim v paydo bo'ladi, mana bosimni topib olamiz. Chiqdimi shunaqa? Miqdori 12 mol bo'lgan argon gazi 12 gradus Selsiydan -88 gradus Selsiygacha sovutilganda uning ichki energiyasi qanday kilojoulda o'zgaradi deyapti. Temperaturalar bu yerda aylantirilgan, lekin aylantirmasangiz ham bo'ladi. Shunaqami? Deltani topishda qadami bir xil baribir. Demak, ichki energiya o'zgarishi I taqsim 2 ni RT. Demak, argon, neon bular bir atomli gazlar, ha? Demak, I si nechi bo'ladi? 3 bo'ladi. Ichki energiyani, demak, qanchaga kamaygan? 15 kilojoulga kamaygan. Tushunaymi? Shu plus minuslarda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Mana temperatura pasaydimi, demak ichki energiya nima bo'ladi? Kamayadi, ha? Kamaydi degani minus bo'ladi. Chiqdimi shunaqa? Porshin ostida kislorod gazi 64 Kelvinga izobar qizdirildi. Nima bu? Delta T. Gaz tashqi kuchlar ustidan 16600 joul ish bajargan kislorodning massasi qanday bo'lgan? Demak, izobar jarayonda bajarilgan ish m taqsim u r delta T ga teng, ya ikki PV ga teng bo'ladi. Shu yerdan massani topib olamiz. Demak, 1 kilogram bo'lgan ekan gazning massasi, ha? 5-chi masala. Porshin ostidagi o'zgarmas massali ideal gaz 7 gradus Selsiydan 77 gradus Selsiygacha qizdirilganda u izobarik kengaydi. Bunda gaz tashqi kuchlar ustida qanday ish bajargan gazning bosimi 125 kilopaskal va dastlabki hajmi 2 litrga teng bo'lgan. Demak, gaz kengayishda bajarilgan ish A P delta A barobar P delta V, ha? Izobar jarayonda Clapeyron tenglamasini yozamiz yoki izo jarayonni. Shu yerdan ikkinchi holatdagi hajmini keltirib qo'yamiz. Birinchi hajmi bizada bor. Top shu yerdan ishni topamiz, ha? 62,5 joul ish bajarilgan ekan. To'g'rimi? 6-chi masala. Kundalang kesim yuzasi S bo'lgan vertikal silindrga idishda asosidan H balandlikda M massali porshin joylashgan. Porshin ostida bir atomli ideal gaz bor. Tashqi bosim P0 ishqalanish inobatga olmasak, porshin ostida bir atomli ideal gazning ichki energiyasini toping. Bunaqa masala darsda juda ko'p yechdik. Demak, porshin qanaqa bosim bilan bo'lyapti? F taqsim MG taqsim S va plus P0 bilan bo'lyapti. Porshin ostidagi gazda ham shuncha bosim bor, to'g'rimi? Bir atomli gaz. Demak, ichki energiyasi I taqsim 2 PV, P'si demak P0 plus MG taqsim S. Deni S H deymiz silindrga idish bo'lgani uchun. Chiqdimi shunaqa? Ha? Elchin chiqdimi? 7-chi masala. Silindrda
17 градус Цельсий температурада ва 4 10 дәрәҗәсе 5 ньютон тәкъсим метр квадрат булсын остыда 1,6 килограмм кислород камалган. Газны кеңәешидә баҗарылган эш 40 000 жоулга тең булышы өчен кислородны нечә градуска исытыш кирәк диапты. Кислородны маляр массасы берилгән. Demak, Mendeleyev-Clapeyron tenglamasini ikkita holat uchun yozamiz. Demak, birinchi holatdan uni qanaqa hajmda ekanligini topa olib bilamiz. Mana endi bu yerda kengayishda bajarilgan ish yana P delta V. Bu yerda ikkinchi holat hajmini topa olamiz. Qancha kengaydi? 0,1 metr kubga kengaygan, to'g'rimi? Mana endi izobar jarayonni yozamiz. Shu yerdan T2ni topa olamiz. A delta T demak 97 gradus Selsiy ekan, shunchaga isigan. Chiqdimi? 8-chi masala. Agar bir atomli ideal gaz 10 darajasi minus 3 metr kubdan 200 darajasi minus 3 metr kubgacha izotermik kengaysa. Demak, hajmi necha marta ortayapti? 2 marta. Bosimi nima bo'ladi? 2 marta. 2 marta? Nima bo'ldi? Izotermik. Bir atomli ideal gaz 10 darajasi minus 3 metr kubdan 200 darajasi minus 3 metr kubgacha izotermik kengaysa hajm ortayapti bosim kamayishi kerak. Ichki energiyasi necha kilojoulga teng bo'lib qoladi gazni dastlabki bosimi million paskal. İzotermik jarayonni yozamiz. Demak izotermik jarayon bo'lgani uchun ichki energiya o'zgarmaydi, to'g'rimi? Temperatura o'zgarmayapti. Ichki energiyani ikkinchi holatini chiqarib olamiz shu yerdan. Birinchi holatda ikkinchi holat teng. To'g'rimi? Ichki energiya. Ha? Ichki energiyasi necha kilojoulga teng bo'lib qoladi dedi, ha? Yo'q. Necha bo'lib qoladi dedi. Ya'ni ikkinchi holatda qanday dedi, ha? Shuna so'rayaptimi? Ha. Yo'q. Qarang. Tushuntiraman yana qaytib. Gaz, bir atomli gaz 1 litr edi. İzotermik ravishda u 2 litrga kengaydi. İzotermik degani u temperaturasi o'zgarmadi, lekin kengaydi. Bo'ladimi shunaqa? Nimani hisobidan? Bosim kamaydi. Ha? Bosim 2 marta kamaydi. Endi mana shu hodisa bo'ldi. Endi aytayapti. Uni ichki energiyasi qanday bo'lib qoladi? Nima so'ralyapti? Qanchaga o'zgaradi deyilyaptimi? Yo'q. Qanday bo'lib qoladi? Ya'ni ikkinchi holatda qanday? Sizlarni chalg'itayapti. Birinchi holatda ham shunday edi o'zi. Sizlarga aytsa ham bo'lar edi hozir. Ichki energiyasi qanday desa ham bo'lar edi. To'g'ri? Shunday deyman. Boshqa holatda aytdi. Bu nima uchun? Shuni tushunishingiz uchun. Izotermada ichki energiya o'zgarmaydi. Shuni tushunishingiz uchun. Ya'ni birinchi holatdagini topib oldik. Tushundingizmi? Kimlarda chiqdi? Ko'pchilikda chiqqan. 0 gradus Selsiy temperaturada turgan bir atomli ideal gaz 23,27,3 gradus Selsiyga qizdirildi. Uning ichki energiyasi necha foizga o'zgaradi? Nimani topamiz? Qanchaga o'zgaradi desa nimani topar edik? Delta. Uni topar edik. Endi necha foizga o'zgaradi desa-chi? Demak, uni birinchi holatdagi ichki energiyasini qanday yozamiz? U barobar i taqsim 2 merdi. Qanchaga o'zgarganichi? Delta u barobar i taqsim 2 newer delta t. Tushunayapmi? Delta t ni bo'lib ko'ramizmi? Ha? Yoki nimani bo'lib ko'ramiz? Temperatura oshgan bo'lsa, u 2 taqsim u 2 minus u 1 taqsim u 2 u 1 desak ham bo'ladimi? Mana shunday qilsak ham bo'ladi. Farq yo'q, ikkalasi bitta narsa. Endi men delta u ni yozdim, sirasi. Tamam, ikkalasini bo'lib ko'ramiz birdaniga. A, lekin yana aytaman, mana u delta u ni o'rniga sizlar u 2 minus u 1 yozsangiz ham bo'lar edi. Ancha cho'zilib ketadi masalan. To'g'rimi? Yo, baribir o'sha narsa chiqadi, farqi yo'q. Baribir o'sha chiqadi. Tushundingizmi? Chiqdimi shunaqa? 10-chi masala. 400 Kelvin temperaturada million paskal bosim ostida turgan 1 kilomol bir atomli ideal gazning ichki energiyasi izoxorik jarayonda 12,5 darajasi 5 joulga o'zgargan bo'lsa, uning temperaturasi qanday qiymatga erishadi? Nima topamiz?
T2-ni topish kerak, ha? Savol T2-ni topish kerak. Demak, minusni berilganini ma'nosi hozir aytdik, ichki energiyani nima qilishi? Kamayishi, tushunami? Kamayishi. Demak, delta u ni formulasini yozamiz, shu yerdan delta T2-ni topib olamiz. Ana endi bizdan nimani so'rayapti? T2-ni so'rayapti. Delta T pasayganmi? Pasaygan, yuz minus degani shu ma'noda. Demak, T1 400 bo'lgan, ha? 100 ta pasaysa nechi bo'ladi? 300 bo'ladi, ha? Tushunyapsizlarmi? Juda ishora shu yerda muhim. Mana shu masalalarda. Yo, ishorani qo'ymay aytsangiz ham, endi ma'nosini tushunishingiz kerak, nima bo'lgan? Minusga o'zgargan degani kamaygan. Demak, delta T si 100 bo'lsa, T1 400 bo'lsa, T2 si 300 bo'ladi. Nimalar chiqdi? Izobarik isishda gazning ichki energiyasi qanday o'zgaradi? Demak, izobarik jarayonda Clapeyron tenglamasidan P ketib qoladi, ha? V T ga to'g'ri proporsional bo'ladimi? Demak, isishda izobarik ravishda, ya'ni bosim o'zgarmasdan isitsak, hajmi nima bo'ladi? Isitsak. Temperatura oshsa hajmi oshadi, shunaymi izobarik? Oshadi. Demak, izobarik bo'lgani uchun PV-ligini yozamiz. PV-ligini yozamiz, chunki P konstanta, bizga shuni qulay. Demak, V oshsa P konstanta bo'lganda ichki energiya ham nima qiladi? To'g'ri? To'g'rimi? Ha, chiqdimi shunaqa? Endi izoxorik suv ishlaydi deyar gaz ichki energiyasi qanday bo'ladi? O'shani teskarisi. Xo'sh, PV diagramma berilgan. Ideal gaz bir nuqtadan, birinchi nuqtadan, uchinchi nuqtaga, birinchi holda 1, 2, 3 yo'l bilan o'tdi, ikkinchisida 1, 4, 3 bilan o'tdi. Demak, bu ikki holda ichki energiya o'zgarishlarining nisbati nimaga teng? Demak, ichki energiya o'zgarishi delta U barobar I taqsim 2 nu R delta T, ha? Endi birinchi nuqtada bunay o'tadimi, uchga bunay o'tadimi, birinchi nuqta bilan uchinchi nuqtani delta t'si bitta narsada qanday bo'lsangiz ham, demak hech narsa o'zgarmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Ikkita holatda yozamiz. To'g'ri? Buni eshit. Azamat tushundingiz? Agar P0 10 darajasi 5 Pascal bo'lsa, V0 2 10 darajasi minus 3 litr bo'lsa, 2 10 darajasi minus 3 litr, ha? Yani nechi metr kub bo'ladi? 1 atomli ideal gaz ichki energiyasining o'zgarishini toping. Demak, birinchi holatda ichki energiya qanday bo'lgan, ikkinchi holatda qanday bo'lgan, farqini topishimiz kerak, ha? Demak, qaysini yozamiz ichki energiya formulasi? PV-ligini, ha? I taqsim 2, PV-ligini yozamiz. Shuni ikkita holat uchun yozamiz. Tamam? Demak, 1 joul chiqdi. Demak, bizda kilo joulda so'rayapti. O'sha uchun darajasi minus 3 kilo joul bo'ladi. To'g'ri? P1 V1 larni qayerdan oldik? Ana bu yerdan oldik, ha? Boshda mana birinchi holatda bosimi P0, hajmi V0, ikkinchi holatda bosimi 1.5 P0, hajmi 3 V0, ha? Tushundingizmi? Ha? Farqi yo'q. Bari o'sha narsa kelyapti. Farqlarni olamiz. Yo'q, endi ichki energiyani o'zgarishi degani nima? Delta U degani ikkinchi hol, birinchi holatdan ikkinchi holatda qanday ichki energiya o'zgardi degani. Tushunaymi? Delta U. Ana endi ichki energiyalarni yozsangiz, birinchi holatda qanday bo'ladi? I taqsim 2 P1 V1 bo'ladi birinchi holatda, ha? Ikkinchi holatda nima bo'lgan? I taqsim 2 P2 V2 bo'ladi. Mana shularni keltirib qo'ysak, mana bizga delta u chiqadi. Shuning uchun ma'nosini tushunsangizlar, yaxshi ketasiz, bo'lmasa xato qilasiz. Bu qiyin masala emas. Tushunaymi? Kimlarga chiqdi? Tushundingizmi, sarmiz? Xo'sh, agar P0 2 10 darajasi 5 Pascal bo'lsa, V0 1 litr bo'lsa,
bir holatdan, birinchi holatdan ikkinchi holatga o'tishda bir atomli ideal gazning ichki energiyasi o'zgarishini topdik. Yana shu holat. Demak, boshida P necha bo'lgan? Bosimi. 2.5 paskal bo'lgan, hajmi 1 litr bo'lgan. Ikkinchi holatda bosimi qancha bo'lgan? 10 darajasi 5 paskal bo'lgan, hajmi qancha bo'lgan? 3 litr bo'lgan. To'g'rimi? O'rniga qo'yamiz. Xuddi hozirgidek. Bundan chiqadi. 150 joulga o'zgargan. Ortganmi, kamayganmi? Ha? Aniqmi? Ha? Xo'sh, kimlarga to'g'ri chiqdi? Nima uchun? Kim tekshirdi? Ha? Xo'sh, ochiq xato qildingiz. Ha? Mandan kam bo'lsa reyting deb tushunmaysizmi? Nima demadingizmi? Raqibiz. Ana, birinchisida ichki energiya qancha? I taqsim 2 ko'paytirilgan P0 V0, ha? Ikkinchisidachi? P0 taqsim 2 ko'paytirilgan 3 V0 necha bo'ladi? 1.5 P0 V0. Ikkinchi holatda katta, to'g'rimi? Ikkinchi holatda katta. O'sha uchun plus chiqdi-da. 16 17. Mana bu yaxshi masala edi. Kimlar yechdi? Yaxshi. Vaqt ham qiyin masalani oxirga qoldirish kerak edi, Nuriddin. Yaxshi masala, juda zo'r masala. Buni qaranglar. Mana bu yerda gaz bor. Gazning massasi porshinlarning massasiga nisbatan juda kichik deyapti, ha, Nuriddin. Juda kichik degani gazning massasi yo'q deganida, ha? Juda kichik, yo'q. Massa yo'q. Demak, gaz bu yerda P0 bosimda va qandaydir V0 hajmini egallab turibdi. Va ikkita mana bu yerda, demak, porshin bor. Demak, uzun issiqlik o'tkazmaydigan, demak, teplizolyatsiya bu yerda. Turbani ikki tomonida M1 va M2 massali porshinlar joylashgan. Ular orasida bosim P0, hajmi V0 ga teng bo'lgan bir atomli ideal gaz bor. Porshinlar birdan bo'shatib yuborilsa, demak, mahkamlab qo'yilgan. Birdan o'sha boltlarni ochdik. Gaz nima qiladi bularni? Itaradi ikki tomonga. Demak, birinchi porshinning maksimal tezligi qanaqa bo'ladi? Ya'ni o'sha birinchi gaz itarib yorganda u qanaqa tezlik oladi? Degan savol berilyapti. 17-chi masalada xuddi shu masala, ikkinchi porshinning tezligi qanaqa bo'ladi deydi. O'zi bitta masala ikkiga bo'lingan. Demak, bir atomni bo'lgandan keyin iimiz 3 ga teng. Demak, yozamiz. Bularni ichki energiyasi bor edi, ha, gazni. Qancha ichki energiyasi bor edi? I taqsim 2 PV, ha? Bosimi P0, hajmi V0. Shuncha ichki energiya bor edi. Ana endi shuni hammasi beriladi deb tasavvur qilsak hozir ideal gaz maksimum shuni berishi mumkin-da, to'g'rimi? Eng ko'pi bilan shuni berishi mumkin. Bittasiga M1 V1 kvadrat taqsim 2 energiya beriladi, ikkinchisiga M2 V2 kvadrat taqsim 2 beriladi maksimal darajada. Olsak, to'g'rimi? Endi ikkita noma'lum. Birinchisini ham tezligi noma'lum, ikkinchisi ham noma'lum. Endi nima qilamiz? Impulsning saqlanish qonunini olamiz. Ha? Ha, biror sistemani biror elementida impuls yo'q edi. Demak, birinchisi qancha impuls olgan bo'lsa, ikkinchisi ham shuncha oldi. Gazchi. Yo'q. Gaz o'zi beradi emas. Gazning massasi deyarli 0 beradi. Bularga nisbatan kichik deyilyapti, shuning uchun gazni olib o'tirmaymiz. Tamam. Birinchi porshin qancha impuls olgan bo'lsa, ikkinchisi ham shuncha oldi, qarama-qarshi deymiz. Tamam, shu yerdan V2 ni topib ketirib qo'yamiz. V1 chiqadi. Tushundingizmi? Ikkinchi masaladachi, xuddi o'sha narsani o'zi. Endi nimani topamiz? V1 ni ketirib qo'yamiz, V2 chiqadi. 17 ni ham eshitdingizmi, Nuriddin? Siz ham eshitdingizmi? Yana kim eshitdi? Yaxshi. Zo'r masala shu yerda. Xo'sh, issiqlik o'tkazmaydigan geliy bilan to'ldirilgan idish 100 metr taqsim sekund tezlik bilan to'g'ri chiziqli harakat qilmoqda. Agar idish birdaniga to'xtasa, demak, birdaniga to'xtadi degani, uning nimasi bor, qanaqa energiyasi bor edi? Kinetik energiyasi bor edi, ha? Gazni temperaturasi necha kelvinga isiydi? Endi necha kelvinga isiydi degani uchun bizlarga hozir qancha ichki energiyasi bor edi, shu muhimmi?
ichkinligisi bo'ladimi, ichkiniga o'zgarishi bo'ladimi? Farqi bor-da, ehtiyot bo'ling. Demak, kinetik energiya ichki energiyani o'zgarishiga sarflanadi. Yana aytaman, qaranglar, shu mavzuda ham aytdim, delta U bilan U ning farqini yaxshi tushunib olinglar. Ketayotganda to'g'ri uning ichki energiyasi bor, lekin bizga o'zi buni qizig'i yo'q. Lekin nimaga? Temperaturasi qanchaga o'zgaradi deyapti-da? Demak, ichki energiyasi qanchaga o'zgaradi? Uning kinetik energiyasi ichki energiya o'zgarishiga sarflanadi, tamam? Shuni tenglashtirib yechib ketaveramiz. Bo'lmasa juda qiyin bo'ladi ishimiz. Tushunarlimi? Kimlarda chiqdi 18? Yaxshi. Xo'sh, mana bu ham yaxshi masala. Ideal gaz birinchi holatdan to'rtinchi holatga o'tganida qanday umumiy ish bajaradi? Birinchi holatdan ikkinchiga o'tgan bilan uchinchi holatdan to'rtinchiga o'tgan ne man tashavuraman. Nimaga tashavurdim? Ha, bittasi minus, bittasi plus, tushunaymi? Yuza tengmi ana? Mana shu trapetsiya bilan mana bu trapetsiyaning yuzasi tengmi barmi? Bir xil ish, miqdori teng, yo'nalishi qaramoq. Ketdi. Bo'ldi, 2 3 qoldi menda. 2 3 qanaqa jarayon? Izobar, tushunaymi? Tamam, P delta V, delta V qancha? V, ha? Tamam. Bunisi 0, bunisi P. Kimlar eshitdi? Yaxshi, yaxshi. 20-chi masala. Karnot sikli bo'yicha ishlaydigan ideal issiqlik mashinasining ishchi jismi 273 gradus Selsiy haroratli isitgichdan 40000 joul issiqlik miqdorini oladi. Sovutgich vazifasini 0 gradus Selsiy haroratli atrofdagi havo bajaradi. Bu mashina bir sikl davomida 400 kg massali yukni qanday maksimal balandlikka ko'tara oladi? Demak, bizani foydali ishimiz nima endi? Tepaga ko'tarsak qancha energiya kerak? MGH energiya bizga kerak. Karnot sikli bo'yicha ishlaydigan ideal issiqlik mashinasining foydalanish koeffitsiyenti bu A taqsim Q1. Q1 nima edi? Isitgichdan berilgan issiqlik miqdori. Yoki ideal issiqlik mashinasiniki karnot sikli bo'yicha T1 minus T2 taqsim T1, ha? Bizani ishimiz demak MGH. Tamam, shu yerdan H topib olamiz. 5 metrga ko'tarsa bo'lar ekan, ha? Chiqdimi shunaqa? Ideal issiqlik mashinasining ishlashi natijasida olingan butun mexanik ishning 80% 1000 kN og'irlikdagi yukni 12 metr balandlikka ko'tarishga ketdi. Demak, qancha umumiy energiya sarflandi desa, mana MGH ga ko'targan bo'lsak, 80% bilan ko'tardik. Demak, hammasi qancha ketdi desa, uni 18 ga bo'lishimiz kerakmi? Okay, ettamiz demak nima bo'ladi? MGH taqsim A umumiy bo'ladi. Demak, qancha sarfladik desa, 15 million joul sarfladik. Nimaga sarfladik? Yukni o'sha balandlikka 12 metrga ko'tarishga sarfladik. Million newton og'irlikdagi, ha? Bo'ldi. Masalamizning birinchi qismi shu. Endi bu mashinaning isitgich va sovutgich haroratlari orasidagi farq, ya'ni delta T esa 125 Kelvin. Isitgichdan olingan issiqlik miqdorining uning absolyut haroratga nisbati, ya'ni Q1 taqsim T1, ha? 300 joul taqsim Kelvinga teng. Yukni ko'tarishda nechta sikl bajarilgan? Ya'ni bitta siklda bergan energiyamiz bilan bu ishni qila olmaydi. Ya'ni o'zi ana bu ishni topsak, mana unga yetmaydi. Demak, yana ettan yozamiz. Ikkita holatda tenglashtiramizda shu yerdan A ni topib olamiz. A ni. Nima bu A? 37,5 joul. Nimani topdik? Bitta siklda o'sha ideal issiqlik mashinasi qancha ish bajaradi topdik. A bizga qancha ish kerak edi? 15 million joul. A bitta siklda qancha bajardik? 37,5. Endi nechta sikl bo'ladi desa nima qilamiz? Bo'lamiz ta. Umumiyni endi bo'lamiz. 400 ta siklda shu ishni bajaradi. Kimlar eshitdi? Yaxshi masala. Ha, tushundingizmi? 22. Metan gazi dastlab 20000 Pascal bosim ostida turibdi. Uning hajmi 1 metr kubdan 2.72 metr kubgacha izotermik oshdi. Metan gazining bajargan ishini kilojoulda toping. Endi izotermik jarayon sizlarga tushmasligi ham mumkin, chunki integral bilan ketadi deb aytdik, murakkab jarayon. Lekin bitta masala tashab qo'ydim.
Çünkü derste tushuntirganim edim, ha, qani tushundingizmi, yo'qmi? Shuni tashladim. Demak, izotermi jarayon bo'lgani uchun endi murakkab joyi a barobar endi p delta v bo'lmaydi, bu yerda p ham nima qiladi? O'zgaradi. Bosim ham o'zgaradi. Shuning uchun demak integrallashimiz kerak. Demak, v1 dan v2 gacha hajm o'zgaradigan bo'lsa, pv ni o'zi ham taqsim mu rt. Shu yerdan p ni topib ketirib qo'yamiz. M rt m bular o'zgarmas sonlar, to'g'rimi? Mana bular. O'zgarmas son bo'lgani uchun chiqarib olamiz buni. Demak, izotermada bajarilgan ish m taqsim mu rt naturallashgan v2 taqsim v1 bo'ladi. Yoki izotermada v ni o'zi p ga teskari proporsional bo'lgani uchun buni nima qilib yozsak ham bo'ladi. P1 taqsim P2 qilib yozsak ham bo'ladi. Ana endi M taqsim mu RT ni o'zi P1 V1 ga teng, to'g'ri? Endi lab qilib beraman tenglamasdan. Shuni keltirib qo'yamiz. Demak, taxminan 20000 joul ish bajarilar ekan. Bitta tosh bo'ladi ishda hamuncha. Tamammi? Tushundingizlarmi? Endi integrallash kimgadir qiyin bo'lsa, buni yodlash, yodlab olish qiyin emas. Demak, mana a barobar n taqsim mu rt bu izobarada bajarilgan ish, ha? Agar izoterma bo'lsa, nima qo'shilar ekan? Naturallar ekan. Bu bir taqsim, ha? Yoki p bir taqsim, tamam, bir tane shu farq. Sonlari ham juda oson. V2 2.72, V1 1. Demak nisbati nechi bo'ladi? 2.72 natural logaritm 2.72 1 tam o'zi qoladi. Ya'ni PV ni o'zi bo'ladi. Tushundingizmi? 23-masala. Demak ikkita jarayon ketyapti. Bir atomli gaz dastlab adiabatik. Demak birinchi holatdan ikkinchi holatga adiabatik usulda o'tyapti. Adiabatik usulda o'tyapti. 2 dan 3 ga izobarik usulda o'tyapti, ha? Ikkita jarayon. Va boshidagi temperatura oxiridagiga teng deyapti. Ya'ni mana 1 ni 3 ga tutashtirsak izoterma bo'ladi deyapti, ha? Gaz izobarik siqishda A ish bajarildi. Izobarik qaysi edi? Ikkinchi holatimiz, ha? 2 dan 3 ga o'tganda A ish bajarildi. Adiabatik siqishda gaz molekullari qancha ish bajargan bo'ladi? Sizlar testga kelmadingizmi? Siz kecha kelmadingiz, ha? Birinchi to'rt pog'ona testga, ha? Hozir sizlar yarim soatdan keyin kelinglar, yaxshisi. Chunki bari test topshirishlar kerak-ku. Bular bilan biz testni tahqiqlaylik, ha? Kutubxonaga bir joyga borib darslarni qilib o'tiringlar. Soat 2 ga kelasiz. Demak, ikkinchidan uchinchi holatga o'tishimizda bajargan ishimiz nimaga teng ekan? A ga teng ekan. Adiabatik siqishda gaz molekullari qancha ish bajaradi? Endi 1 dan 2 ga o'tishda qancha ish bajaradi? Shuni topishimiz kerak ekan. Ikkalasini bog'lamaydi. Demak, birinchi holatda, birinchi jarayonda qancha ichki energiya o'zgargan bo'lsa, birinchi holatda qanday bo'lsa, ikkinchisida ham shunday. Nima uchun? Chunki boshidagi temperatura oxiridagisiga teng-ku, baribir yana o'sha holatiga qaytib kelyapti degan. Ha? O'sha holatga kelyapti. Birinchidan ikkinchiga o'tishimiz qanaqa jarayon dedi? Adiabatik. Adiabatikda bajarilgan ish nimaga teng? Ichki energiyaning o'zgarishiga teng, ya'ni i taqsim 2 nu r delta t ga teng. Ikkinchi holatimiz qanaqa jarayon edi? 2 dan 3 ga izobar, izobarada bajarilgan ish nu r delta t. Demak, ana buni keltirib qo'ysak, a1 bilan a2ni bog'laymizmi? Demak, a1 teng i taqsim 2 a2 bo'ladimi? Ha, bo'ldi. I'miz 3 ga teng, A2'miz A ga teng. Demak, A1'miz 1,5 A ga teng bo'lar ekan. Nima uchun minus? Kamayganligi uchun, shunday? Kimlar yechdi? Tushundingizmi? Yechilishi. Buni yechgan bo'lsangiz, bu ham chiqadi. Endi nima? Kengayish endi, ha? Siqilish edi, endi kengayish. Bir atomli gaz, bir atomli ideal gaz, dastlab adiabatik, so'ngra izobarik kengaydi. Ideal gazning boshlang'ich temperaturasi oxirgi temperaturasiga teng, xuddi oldingi masalaga o'xshab, gaz to'liq kengayishda 2600 joul ish bajardi. Ya'ni endi bu yerda adiabatik
Kengayish, izobarik kengayish, ikkalasi 2600 ga teng, A1 plus A2 ni o'zi shunga teng. Izobarik kengayishda qancha ish bajarildi? Qaysini topishimiz kerak? A1 nima, A2 nima? A1 nima, A2 nima? A2 ni topishimiz kerak, ikkinchi holat topishimiz kerak. Xuddi hozirgi ishimiz 1 bilan 3-chi holatni temperaturasi bir xil. Demak, ichki energiyaning o'zgarishida farqi yo'q. Birinchi jarayonimiz izo kechirasiz. Adiabatik bo'lganligi uchun bajarilgan ish A1 ichki energiyaning o'zgarishiga teng. Ikkinchi holatda izobara bo'lgani uchun neer delta tengga teng. Xuddi hozirki masalamiz. Tamam, keltirib qo'yamiz. Bizda umumiy A bor, A2 ni topib olamiz. Demak, ikkinchi holatda 1040 joul ish bajarilgan. Chiqdimi bu ham? Keyingisi bu ham xuddi o'sha narsa. Yana demak, birinchi adiabatik kengayish, keyin izobarik kengayish. Farqi nima endi? Unda to'liq ish berilgan edi. Bunda izobarik kengayishdagi ish berilgan 230 kJ. To'liq ishni topishimiz kerak. Xuddi oldingi masalani o'zi. Faqat endi to'liq ishni topish uchun nima qilamiz? A1 ga A2 ni qo'shamiz. Oldingi masaladan farqi shu. Tushundingizmi? Ana A1 ni o'zini avval A2 bilan bog'ladik. Izo barada bajarilgan ishdan adiabatada bajarilgan ish i taqsim 2 marta katta bo'lishini isbotlari 3 ta masala deymi? Demak, bir atomli bo'lsa 1.5 marta katta bo'ladi A1 A2 dan. Endi A ni o'zi A1 plus A2 ga tengmi? Ana endi biz A1 ni yo'qotishimiz kerak. A1 ni o'rniga 1.5 A2 qo'yamizmi? 1.5 A2 plus yana A2. Necha A2 bo'ldi? 2.5 demak umumiy ish izobarikdagi ishdan 2.5 marta katta ekan. Izobarikdagi ish 230 kJ edi. 2.5 ni ko'paytirsak 575 kJ bo'ladi. Tushundingizmi? Erkin siljiydigan portion qaysi jarayon? Izobarik. Erkin siljiydigan portionda silindrik idishda 1 atomlik gaz bor. Gazga issiqlik miqdori berilishi natijasida gaz tashqi kuchlar ustida 500 joul ish bajardi. Gazga qanday issiqlik miqdori berilgan. Demak, izobarida qanday bo'ladi termodinamika birinchi qonuni? Delta O plus A bo'ladi. Ichki energiyaning o'zi I taqsim 2 PV, A ni o'zi PV. Demak, bir atomli gazda Q ni o'zi 2.5 A bo'ladi yoki A ni o'zi 0.4 Q bo'ladi. Shunday? Tushunib? Qaranglar. Gazga issiqlik miqdori berilishi natijasida gaz tashqi kuchlar ustida 500 joul ish bajardi. Gaz kim bajardi deyapti? Gapni egasi kim? Ega kesim onatimda bora, eslanglar. Gapni egasi kim berdi? Gaz tashqi kuchlar emas. Ana aytayapti, gaz tashqi kuchlar ustida shuncha ish bajardi. Gazning ishida bu. Tashqi kuchlar shuncha ish bajardi demayapti-ku. Tushundingizmi? Oddiy narsalarda sizlar yo'qotasizlar ochkoni. Shuning uchun ehtiyot bo'ling. Qiziq yo'q. Sizlar shu savolni rasmga tushiringlar. Ona tili o'qituvchilaringizga aytinglar. Men xato yozgan bo'lsam, olib kelinglar, aytinglar. Ustoz, siz xato qilgansiz. Buni yozilmaydi o'zbek tilida. Noto'g'ri tarjima qilgansiz savolni. Denglar. Ana ham kimsizlar baqish bo'ling. Hozir qaysi kitobdanligini ham aytishim mumkin. 9-sinf ekan, darslikdan ekan. 9-sinf 2019-yil darslik nima yozganim yo'q, u ancha adabiyotchilar, ona tilchilardan o'tsa kerak menimcha. Ha, to'g'rimi? Shu gapni egasi kim? Gazmi? Gaz. Metal balondagi massasi 20 gram bo'lgan geliy gaziga 2.5 ming joul issiqlik miqdori berilsa, uning temperaturasi necha kelvinga o'zgaradi? Qanaqa jarayon? Izoxorik nima uchun? Balon. Balon. Demak, izoxorikda berilgan issiqlik miqdori nimaga sarflanadi? Ichki energiyaga shunga I taqsim 2 ni R delta T. Qamon shu yerdan delta T topamiz. Osona? Issiqlik mashinasi bir siklda 600 joul ish bajaradi. Va bunda u sovutgichga 600 joul issiqlik beradi. Ishi 600, sovutgichga ham 600 beradi. Bilamizmi? Demak, qancha olgan?
foyda chiqarsang 50 foyda bo'ladi. To'g'ri? To'g'ri. Kuvrni o'rniga demak A plus Q2 qo'yamiz, shu yerdan F'dan topib olamiz. To'g'rimi? Do'stlar, men bu yerda qiyinroq yozganman menimcha. Shuni og'zaki ham bilsangizlar kerak. 29 issiqlik mashinasidan isitgichni temperaturasi 277 gradus Selsiy. Nima bu? Temperatura. Sovutgich 67 gradus Selsiy. Tekki. Etta bormi? Bor. Agar bir siklda isitgichdan 1800 joul issiq miqdori olinsa, bu bir. Mashina bir siklda qancha ish bajaradi? Ettalarni tenglashtiramizda. Shu yerdan A'ni topib olamiz. Shunday? 600 joul bajaradi. To'g'rimi? Foydali ish koeffitsiyenti 0.4 ga teng bo'lgan Karnot siklida gazning izotermik ravishda kengayishida bajarilgan ish 8 joul. Izotermikda 8 joul bajarsa, qancha ish sig'ib o'rgan? O'shancha o'rgan? 8 joul bo'ldi, to'g'rimi? Gazning izotermik ravishda siqilishida bajarilgan ish. Ha, siqilishda 2 izotermik siqsa, sovutishga qancha bergan? O'shancha bergan, qo'y 2 ga tengmi? Ikkinchi holatda, to'g'rimi? Yozamiz. Etdan. Demak, birinchisida kobrni qo'yamiz, ikkinchisini Q2ga keltirib qo'yamiz. Demak, qancha beribdi sovutishga? 4.8 joul beribdi yoki izotermik siqishda ham shuncha ish bajaribdi. Siklni ko'rdingiz-ku, sizlarizdan. Ana shu masalamiz.